السلام عليكم hurmatli talabalar, mana biz Alisher Navoiy asarlaridan komil inson mavzusi masalada sizlarga bugun darslarimizni davom etyapmiz. Bugungi mavzumiz ko'ngil timsoli. Demak, ko'ngil haqida biz hammamiz bilamiz. Navoiy hazratlari ham o'sha Hayratul Abrordagi o'sha ko'ngil tarixida deb nomlangan bobda bu haqda batafsil fikr yuritadilar. Bugun siz bilan biz o'rganishimiz kerak bo'lgan masala ham ana shu Navoiyni ko'ngil, yurak, qalb masalalarini biridan farqi bormi yoki yurak, ko'ngil bitta narsami degan bir katta bir savolni qo'yadilar va shu savolga demak o'sha ilmiy yechimni topib berishga harakat qiladilar. Bugungi darsimiz shu haqda. Albatta, ko'ngil haqida avvalroq biz aytib o'tadigan bo'lsak, mana xalq orasida iboralar borki, ko'nglim qoldi, yo qalbim og'ridi, yo yuragimga og'ir botdi, malol oldim tarzida ifoda etiladida shu yurak, qalb, ko'ngil go'yo bir sinonim tarzida bir-biri bilan ishlatilib boraveradi. Endi biz mana shu masalalarga Navoiy qanday qaraydilar va ko'ngil o'zi nima, yurak o'zi nima degan savollarni bir aniqroq bir tushunchalarda ifoda etib berganlari qay darajada namoyon bo'lganini bugun biz Navoiy asarlaridan o'rganishga harakat qilamiz. Buning uchun biz tayyorlagan slaydimizni avvalo ochib olishimiz kerak. Mana Navoiy hazratlari: "Ey Navoiy, boda birlar xurram et ko'ngling uyin, ne uchun kim boda kelgan uyga qayg'u kelmadi" qabilidagi bir nimalarni baytlarni bitganlar g'azallarida maqtada shunday deydilar. Albatta, mana shu o'rinda "Ey Navoiy, boda birlar xurram et ko'ngling uyin". Demak, ko'ngil uyini boda bilan xurram etgan, ya'ni boda biz bilamiz maskunchi ismdir. Boda bilan xurram etgan nimagaki boda kelgan uyda uyga qayg'u kirmaydi deydilar. Endi shu mavzuni bir chuqurroq o'rganadigan bo'lsak, hayotda boda, ya'ni maskunchi ichimlik kirgan organizm albatta ramuslar ichida qoladi. U jismoniy sog'liq nuqtai nazaridan, organizmidagi paydo bo'ladigan o'zgarishlar nuqtai nazaridan va buning kasofati orqali paydo bo'ladigan ijtimoiy zarurat nuqtai nazaridan u insonga juda katta problemalarni, muammolarni yaratib beradi. Lekin Navoiy aytadilarki, boda bilan xurram et ko'ngil uyin. Ya'ni ko'ngil uyini boda bilan xurram etgin deydilar. Nima uchun desa, ne uchun kim boda kelgan uyga qayg'u kelmadi deydi. Boda kelgan uy ko'ngil. U o'sha ko'ngilga bodani kiritdingmi, albatta qayg'u undan ariydi deydi. Shu o'rinda biz tasavvuf istilohlarini lug'atlar asosida o'rganishga harakat qilib ko'ramiz. Nimagaki ko'ngil uyiga bodaning kirishligi bu aynan boda ma'nosida emas, balki tasavvufda boda ko'pincha ilohiy ishq ma'nosida. Nimagaki? Chunki bodaning organizmga kirishi va u organizmni qizdirishi, uni sarxush qilishi, behud qilish holatlari bor. Demak, ilm ham, haqiqiy ilm ham insonni sarmast qiladi. Ya'ni ilm masligidan paydo bo'ladi. Ilmdan doimo demak olgan bahra uni demak rohatlantiradi va ilm o'sha o'zining bahra etish darajasida insonni organizmini demak turli xil shu may orqali bo'ladigan holatlarga o'xshash, lekin undan farqli bo'ladigan bir holatlarni paydo qiladi kim? Tasavvuf shuning uchun ham ilmni ishqni boda bilan ifodalashga tasavvuf adabiyotida azaldan an'ana paydo bo'lgan. Shuni nazarda tutib Navoiy hazratlari ham demak, boda kelgan, ya'ni ilm kirgan qalbga qayg'u kirmaydi degan masalani qo'ydi. Darhaqiqat, inson qancha ilmi oshib bormasin, qancha
mükemmel bir insan sifatida namoyon bo'lib olim bo'lib boraversa, demak u shu qadar g'amdan, ya'ni dunyoni demak nima deymiz, keraksiz g'amlaridan, ziyoda tashvishlaridan u xoli bo'lib boradi. Unga beparvosi bo'lmaydi. U undan ko'ra kattaroq narsalar haqida o'ylab o'tishi, olami ko'proqqa kirib boradi. Avvalgi darslarimizda aytganimizdek, demak bunday inson esa endi dunyoni mayda ikir chikir yoki qandaydir bir bo'lgan bo'lmagan gaplariga yoki o'sha muammolariga e'tiborsiz bo'lib boshlaydi va undagi muammolar yo'qoladi. Shuning uchun ham qayg'u unda bo'lmaydi. Ya'ni ne uchun kim borda kelgan uyga qayg'u kelmadi degan tarzda Navoiy hazratlari ifodalashga harakat qiladi. Mana Hayratul Abrorni o'sha biz aytgan ko'ngil timsoli masalalar haqida ketyapmiz. Endi Hayratul Abror albatta Xamsa tarkibida, Alisher Navoiyning Xamsa asari, demak 5 ta dostondan tarkib topgan, biz bilamiz. Shunday bo'lsa-da slaydimizda namoyon ettirdik, qayta bir takrorlab olish uchun. Hayratul Abror, Farhod va Shirin, Layli va Majnun, Sadri Iskandariy va nihoyat Sabai Sayyod. Endi Hayratul Abror barcha Xamsa navislarning birinchi dostonlari, albatta o'sha didaktik falsafiy mushohadalarga boy bo'lgan asar bo'lishligi an'anada ko'rsatilgan. Shunga ko'ra mana Alisher Navoiy ta'kidlaganimizdek, birinchi dostonlari Xamsada Hayratul Abror, Nizomiy Ganjaviyning birinchi dostonlari Mahzanul Asror, Xusrav Dehlaniyning birinchi dostonlari Matlaul Anvor va Abdurahmon Jomiyning birinchi dostonlari Tuhfatul Ahror, hammasi ham mana shu yo'lda yozilgan, shu an'ana asosida yozilgan muborak manbalar hisoblanadi ekan. Endi ko'ngil, Navoiy o'sha Hayratul Abrorda keltirgan ko'ngil tarixi haqida sarlavhada shunday yozadilar: ko'ngil tarixida kim ko'ngil tilaganidek qililmaydi va aning vasfin sohibdillikqa mafsuf bo'lgan kishidan o'zga kishi bilmaydi. Ko'ngilsiz roqim xomasin raqamkash qilmoq va bu raqam savodi bilan ko'ngilni xush etmoq. Nima degani? Bu ko'ngil tarifida kim ko'ngildagidek ta'rif qilish qiyin va uning sifatlarini sof ko'ngilli kishidan boshqa odam bilmaydi. G'amgin qalamkash qalamini, ya'ni bu Navoiy qalamini ishga soldi va shu qalamni qoralash orqali yozuvlari bilan ko'ngilni xush qildi yoki xush qilgani haqida degan bir sarlavhani qo'yadilar va ko'ngil tarifini boshlaydilar. Subhi azal qildi chuddi qoni sunu odam hokini gulistoni sunu esti nasini gulistan sari sumbulu sarbu gulu rayhon sari kim bu rayohinga yetishdi futuh uylakitan gulshanga kirdi ruh ermas edi anda g'araz hech gul hayri kamul kim g'araz erdi kumul. Demak bu shunday bir ibtidoni go'zal boshlayaptilarki, go'yo buni odamni yaralishi paytiga olib borib Navoiy taqiyaptilar. Subhi azal qildi chu dehqoni so'z. Demak yaratgan dehqon bu kim? Dehqon xudo ma'nosida. O'sha yaratgan dehqon, ya'niki o'sha Parvardigor birinchi tongni yaratganda loydan bino bo'lgan odamni o'z yaratganlarning gulistoni qilib yaratdi. Ko'p narsalarni yaratdi, lekin yaralganlar ichida odamni shu yaralganlarning ulug'i gulistoni kirib yaratdi. Bu guliston tomon mayin bir shabada esib, sumbul, sar, gul va rayhonlarni yelpiy boshladi. Demak bu shamol gulistonga qarab, ya'ni yaratilgan odamga, odamni jasadiga qarab demak esdi. Bu rayhonlar u shabadaning hukmiga kirganda tan gulshaniga xuddi ruh kirgandek bo'ldi. Bu shabadaning maqsadi gul emas, faqat ko'ngilni qo'lga kiritish edi xolos. Ermas edi anda g'araz hech gul, u yerda biror bir gulzor va gul birorta gulzor ichidagi gul maqsad emas edi, balki g'ayri ko'ngil kim g'araz erdi ko'ngil. Ko'ngildan boshqasi emas edi, magar faqat ko'ngil maqsad qilingan edi, deb Navoiy o'sha insonni yaralatgan paytida eng ulug' javhari, uni
این جوهر ارگانیزم کونلگه اشاره کرده. این بس اوش این خواهر ده ایت کردم از دیک نوای ایت کن شو کونگل یورگ مکن یا تو باش خواهر گم مکن که یه مسئله ده مدلر ده مرسه آگل نشد ای که کمول وصف بیان ایلدین سن بو کمول نه نه گمان ایلدین دیده سن وصف که کرشتین گفر باشدین کونگل حقه ده نوای لیکن سر ایچی موزه کنگل ده نمه ده گمان کلدین سینه فکرین چه سینه نظرین ده کنگل اوزه نمه دیگن سوال رو پویدلن و دوام ایتی باید دیدلن که گلشن جسمین ارا گل گنچسه بیتسه گمانیت ما کنگل گنچسه دیدلن گنچه ایمس کم بو کنگل قانرور یا بویلر قان ارا پیکانرور یوخ که بو بر شکل درور رنگ بو هر نکرک برسون اگر برسه بو دیدلن اگر وجودین گلشنه ده گل گنچسه آچلگن برسه سین کنگل گنچسه شو ده اویلگرین خطا یعنی شونده ده اویلشین درست ایمه است بو گنچه ایمه است بو قانون کنگل ده یا که قانگه بویلگر یای اوخ ده دیمک کنگل ده مقصد شو سین اکن ارگانیزم ایچه ده شو یورک ده اویلگ پاسه خطا کلست نیگه شونگه که او بر غنچه ایچه قب قزل تورده تشبیح بیرده یورکنی ایچه هم قب قزل قانگه تولگن بر میشگه اخشب دروبده بو غنچه ماز بو قانلی کنگل بو یا بر قانگه بیرگن بر اوکیوهای ترزه ده افاده ایده بو رنگ بر هدن عبارت بر شکل هم ایمز بو اوز بار برسه باشه هم مسته تابده دیمک فقط انسان تا شو بار بولسه یعنی کنگل بار بولسه خاگر نرسه بنیاد بولده لیکن بو بو مثلا خاگر آدم ده جسمان یعنی ده ایش نرسه موجود بومیده بو نرسه کم نین نمه نین جانه بولسه تنه ده اونچه که اخشش خانه بولسه اوشنده بوله بیرمیده دیدله گر بودرور هر نمکیم جانه بار جسمه ده بوغنچه صفت قانه بار هم قانه دجال تاتب هم نبی ایسی بله تیمو بولور مرکبی گر بو ایسه خاجه اوزون متصل قیسی کمول برله دیگه اهل دل بو خود ایمس جزم سینستر کمول گر بو کمول بولسه سن اندل تومولی یعنی که بو نرسه کم نی نمه نیم جانه بوده تنسه ده گونچه که اخشش قانه بولسه اوشنده بوله بیرده ایمس بیدیرده دیمک گر بو درور هر نمه کم جانه بار همه جانه بار غمرلب یورگن یه یوزده یورگن تریک که نسبتن جسم غبر گونچه صفت قانه بار همه مثلا ایچی ده من اشتاقا غنچه صفت خانه بار هم آن دجاله تابب هم نبی ایسی بله تیمو بولو مرکبی دیمک بو نرسانه یعنی اوشا ایچی توله خام میشکبه اروب درگن یورکنه دجالگه یم بوسه نبی ده یم بوسه تورو بلده بدید دیمک او جسمه ده خام بولو اروب درگن نرسه اوشا یورک ایمسه کنده او بر جوهر اکن او کنگل اکن لیکن بو کنگل دجال ده یم بار نبی ده یم بار ده ایسی توره بولده می دید توره یورک بار ایکل اسه ده لیکن کنگل بار من اگر کنگل دجال ده یم نبی ده یم بولسه ایسی بله تیمو بولون مرکبی یعنی ایسا بلن اونی منی بیورگر ایشنگ بربرگر تیم بو قمیده من یعنی ایسا ده یم یورک بار اونو منی گرگن اشکه ده یک یورک بار لیکن اشکه ده کنگل بار مه ایسا ده گه کرده دیگر قلط سوال رو بیرده گر بو ایسا خاجه اوزن متصل قیسی کمول برله دیگه اهل ده گر اگر بو خاجه سودا صاحبه اوزن قیسی کمول برله دیگه اهل ده قچان اوزن من اهل دل من دیب ایتا بلد نمه اوچه چونکه اونن مقصده مدعاسه وظیفه است شغلانه دیگر اشی ارتدن کیش کچه سودا بسه پول تاپش بسه ارنگه خویش بسه
va shuni orqasidan band bo'lsa qanday yana uni ko'ngli ahli dillar qatoridaman deb o'zini ayta oladi, shunday deyishga haqlimi deydilar. Albatta savdo haqida biz gapirganimizda bu savdo yomon, savdogarlik yomon demoqchi emasmiz. Albatta savdoning, savdogarlikning ichida baraka borligi haqida aytilgan hadislar bor. Ammo dunyo bilan ovora bo'lib qolgan hoja o'zini hech qachon man ahli dilman deb ayta oladi. Bu xud emas, jazm sen istar bu. Gar bu ko'ngil bo'lsa san andin bo'l deydilar. Demak, yuqorida aytib kelingandek, uni boya hayvonda turgan yurak ham, insonda turgan yurak ham, yo dajjoldagi nabiyda ham hammasi yuragini bismillah deb ayta oladigan bo'lsak, yo shu yurak ham bitta narsa, ko'ngil ham bitta narsa desak, farq qildirmasak, bu yaxshi emas. Bu xud emas jazm sen istar ko'ngil. Sen istagan ko'ngil bu narsa emas. Ya'ni mana bu urib turgan motor emas, yurak emas. U hammada bor. Insonda ham bor, hayvonda ham bor, isida ham bor. Demak, hojada ham bor, dajjolda ham bor, nabiyda ham bor. Bu demak yurak bu hali ko'ngil bo'lib qolgan narsa emas. Agar sen shuni ikkalasini bitta deb aylasang, istasang, o'ylasang, agar bu ko'ngil bo'lsa sanandin to'g'ri. Agar shu narsani yurakni ko'ngil deb atagan bo'lsang, sen bu ko'ngildan qayt kerak. Ko'ngil degan bir fikrni aytadi. Bunki ko'ngil dersin, erur bu yurak ismi ko'ngil birla angam. Sen bunu ko'ngil deb aytasan, lekin bu yurak bo'ladi. İsmi ko'ngil bilan mushtarak. Ya'ni ko'ngil, yurak, qalb biz aytaveramiz mushtarak. Ya'ni bir-biri bilan uyg'un bo'lgan so'zlar, sinonim so'zlarga o'xshab ko'rinaveradi. Istifoda etishda hayotda biz bularni ko'ngil, yurak, qalb deb hali darsni avvalida aytganimizdek ishlataveramiz. Lekin yurak bu ko'ngil emas, ko'ngil bu yurak emas. Ko'ngil erur bulbul bo'stoni roz, xuddi harimida bo'lib jilvasoz. Ana bu ko'ngil. Demak, yurak ko'ngil emas ekanligini aytib, u hayvonda, insonda borligi ikkalasini aytsang to'g'rimi? Albatta to'g'ri emas-da degan so'zlarni aytib kelgan Navoiy endi ko'ngilni haqiqiy ko'ngilga ta'rif berib boshladilar. Aytadilarki, ko'ngil erur bulbul bo'stoni roz. Ko'ngil bu roz bo'stonining bulbulidir. Qudsi harimida bo'lib jilvasoz. Ya'ni Quds bu poklik. Poklik haramida jilva qiladigan roz bo'stonining bulbulidir ko'ngil. Demak, Qudsi harimida, ya'ni poklik haramida jilva qiladigan, tajalli qilib turadigan va roz ahli rozlar yetishganlari, ahli rozlar demak bu baland as-sabiq va sabiquna as-sabiqun eng yaqin kishilar ular. Roz bo'stonining bulbuli ana bular ko'ngil. Royihai jannati a'lo hamul partab misbohi tajallo hamul. Demak misbohi tajallo jilo qiladigan, ya'ni tajalli chirog'ining nuri ham va jannatul a'loning hidi ham shu yurakdadir, ya'ni ko'ngildadir deydi. Mana biz o'zi allaqachon yurakdadir deb boshladik, ko'ngildadir deydi. Demak royihai jannati a'lo hamul partami misbohi tajallo ham. Tajalli qiladigan chiroq, ya'ni haqiqiy ilohiy ishq tajalliyotini beradigan chiroqning nuri va a'lo jannatul a'loning hidi unda mavjud deydilar. Solikani arshi muallo dedi, sufi ani olam kubro dedi. Endi tasavvuf sulukiga kirib aytadilarki, bu ko'ngil haqida gap ketganda solik tasavvufda yo'lga boshlovchi kishi. Tasavvufda tasavvuf tariqat kishilarini yo'llaydigan, yo'lga soladigan kishi solik juda katta martaba edi. Solik uni arshi muallo dedi. Shunday ulug' bir arsh bilan tengladi. Sufi oni ani olam kubro dedi. Sufi esa buni katta olam, olam kubro dedi. U shunday bir katta olamki, qanday katta olam ekanligi va o'shancha katta olam qayerda joy bo'lganligi mana keyingi misralarda aytiladi.